Va menga qara, ko'zingga qarab yursang bo'lmaydimi? Uzr aka. Urib ketganimda nima bo'lardi? Aka, peshoxoddan o'tayotgandim. Va menga qara, aqlli. Ustingdan bosib o'tib ketishga ham aqlim yetadi. Menga hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Sani bo'lsa it qidirmaydi. O'shaning uchun yo'lingni topib yur, tushundingmi? Nogiron. Doktor, hammasi yaxshimi? Yaxshi qutulib olishdimi? Tabriklayman. O'g'il farzandli bo'ldingiz. Xudoga shukr. Faqat o'g'lingiz tug'ma nogiron bo'lib tug'ildi. O'zingizga yaxshimisiz? Og'rimayapsizmi, buvijonim?